Endi navbatdagi trigonometri tenglama, tangens x teng b tenglamani ko'ramiz. Bu yerda bir ixtiyoriy son bo'lishi mumkin. Manfiy son, musbat son, nolga teng bo'lishi ham mumkin, ixtiyoriy haqiqiy son. Endi bu tenglamani yechadigan bo'lsak, mana grafikda ko'radigan bo'lsak, bu tenglamani ildizi deganda biz ikkita funksiya tangens x va y teng b funksiyalarini grafiklarini kesishgan nuqtalarini, abssalarini tushunamiz. Xo'p. Tangens x funksiyasining grafigi rasmda tasvirlangan. Y teng b bu to'g'ri chizig'dan iborat. Agar b musbat bo'lsa, demak x o'qidan yuqorida o'tadi. Mana y teng b to'g'ri chiziq. Mana mana bu nuqtalarni kesishyapti. Tangens x funksiyasi davriy funksiya, shu sababli bu to'g'ri chiziq bu funksiya grafigi bilan cheksiz ko'p nuqtalarda kesishadi. Lekin minus pi taqsim 2, pi taqsim 2 oralig'ini qaraydigan bo'lsak, mana bu oralig'ini. Bu oralig'da faqat bitta nuqtada kesishadi. Mana shu oralig'dagi mana shu masalan A bilan belgilaylik bu nuqtani. A nuqtaning ordinatasi alfa. Alfa mana bu tenglamaning shu oralig'dagi yechimi bo'ladi. Ya'ni birinchidan alfa minus pi taqsim 2 pi taqsim 2 oralig'iga tegishli. Ikkinchidan tangens alfa ya'ni alfa degan qiymati mana bu tangens alfa. Tangens alfa b ga teng. Mana bu nuqta b. Bu tangens alfa b ga teng. Mana bu shart bajariladi. Ikkita shart bajariladi. Bu tenglikni qanoatlantiruvchi mana bu oralig'dagi alfa burchak bu arf tangens b deb yuritilardi. Demak alfa teng arf tangens b. Demak shunday qilib biz mana bu tenglamaning bitta yildizini topdik mana alfa. A nuqtaning absissasi. Endi mana bu nuqtani topish uchun alfadan pi ni ayiramiz. Bu nuqtani topish uchun alfaga pi ni qo'shamiz va hokazo. Umuman olganda bu tenglamaning barcha yildizlarini biz mana bu formula bilan topamiz. X teng arctangens b qo'shuv k pi. Bu yerda k butun sonlar to'plamiga tegishli. Mana bu tenglamaning umumiy ildizlarining umumiy formulasi mana bu formula bilan beriladi. Ve bu formulani eslab qolamiz. Endi shu formula yordamida quyidagi misollarni yechamiz. Birinchi misol. Tangens x 0, b ning o'rnida 0 kelyapti. Bu holda mana bu formulaga ko'ra birinchi misol x teng arc tangens 0 qo'shuv k pi. Jadvaldan arc tangens 0 ni topamiz. Arc tangens 0 0 ga teng. Demak, bu tenglamaning ildizlari k pi formula bilan berilar ekan. K butun sonlar to'plamiga tegishli. Ikkinchi tenglamaga o'tamiz. Bu yerda yana mana shu formuladan foydalanamiz. X teng b o'rnida 1 kelyapti. Arctangens 1 qo'shuv k pi. Arctangens 1 ni jadvaldan topamiz. Arctangens 1 pi taqsim 4 ga teng. K pi ni o'zini ko'chirib yozamiz. Natijada biz mana bu ildizlar formulasini hosil qilamiz. Bunda k butun sonlar to'plamiga tegishli. Shunday qilib mana bu tenglamaning javobi mana bu ekan. 3-chi misolga o'tamiz. Endi tangens x teng minus ildiz ostida 3. Bu holda yana mana shu formuladan foydalanamiz. B ning o'rnida endi minus ildiz ostida 3 kelyapti. X teng arctangens minus ildiz ostida 3 qo'shuv k pi. Mana k pi ni o'zini ko'chirib yozdim. Teng arctangensda minusni oldinga chiqarib yozish mumkin edi. Arctangens ildiz ostida 3 qo'shuv k pi. Arctangens 3, ildiz ostida 3 jadvalda bor. Uni jadvaldagi qiymatini qaydan qiymat bilan foydalanib yozadigan bo'lsak, bu holda minus. Qachon arctangens ildiz ostida 3 ga teng bo'ladi? Pi taqsim 3 ta qo'shuv k pi ni ko'chirib yozaman. Ana endi oxirida k tegishli z deb yozib qo'yamiz. Natijada biz mana bu tenglamaning ildizlari uchun mana bu formulani hosil qilamiz. Bu javob bo'ladi. 4-chisi mana bu misolni yechamiz.
4-nji misal. Yani B orunda 5 kelyapdy. X teng arktangens 5. Oşu kapi, ana formulanı öçürwardyk. Oşu kapi. K tegişli Z-ge. Awalgi misallarda mana masalan 1 bolganda, 0 bolganda arktangens 0 jadwalda bor, arktangens 1 jadwalda bor. Jadwaldagi qiymatini qo'ydik pi taqsim 4. Mana bu holda ham arktangens ildizda 3 jadwalda bor. Biz foydalanib mana bu formulani yozdik. Lekin 5 uchun jadvalda yo'q. U holda formula mana shu ko'rinishda qolaveradi. Demak, mana bu tenglamani ildizlari formulasi mana bunday bo'ladi. Bu shunday qolaveradi. Jadvalda bo'lmasa, shunday qoldiramiz. 6-chi misol. 4, ha bu 5-chi misol bo'lar ekan. 4 dan keyin 5 bo'lish kerak. To'g'rilab qo'yamiz. 5-chi misol. X teng arktangens minus 7. Hoşu kapi. Minusunu aldığında çıkarıp yazalımız. O halde x'ten minus arktangens 7 hoşu kapi formülünü hasıl kılalımız. K tegişli z'ki. Arktangens 7 cadvalda yok. Ve şu görünüşte kaldırırız. Bu teynemenin ildizleri formülası var mı diye bu arada. Cevap şu.